Hürmetli prezidentimiz Shavkat Miromonovich, sizga bir anonimiz var. Men Samarqand viloyati Jomboy tumani 5 bola mahallasi yashovchi Mahmudova Matluba bo'laman. 31-chi kuni, 1-chiga o'tar kechasi soat 2lar chamasida qo'shnimizdikida kelishmovchilik bo'lib, ikkita qizchaga zo'ravonlik qilib, shularni tarafini olamiz deb bizani bo'gandik. Xo'jayinimni pichoqladi, qaynog'amni urib, gurpovoy bo'lib turib hammaga zug'um o'tkazib, mana shundan beri ish ko'rilmayapti. Mana shuncha ham qo'shnilarim hech qaysi bilan kelishmayapti. Bulung'ur tumanidan ko'chib kelgan ular. Mana hamma anovi guvohlikda hech kim bilan kelishmagan, transformator o'tkazganda pul to'layman deb unga ham to'lamagan. Mana shuncha odam bilan urushmagan qo'shnisi yo'q, sudlashmagan qo'shnisi yo'q. Bu kishini bu yerdan ko'chib ketishini istaymiz. Iltimos shunga bir chora ko'rsalaringiz. Biz mahallaga murojaat qildik. Mahalla kom kelmadi. Ertalabgacha uchastkoy bilan ko'chama-ko'cha sarson bo'ldik. Afsuski uchastkoy hech narsa qilib bermadi va ichib olganmi, chakib olganmi ubolarni qochirib yubordi ertalabda. Bizlar mahallaga ertalab 10:00 Dilbar opa kelib ketdi. Dilbar opa, Dilbar Rustamova mahalla komimiz bo'ladi. Kelib ketdi. Endi bir chorasini ko'rsa kerak degan edik. Afsuski 10:00 keyin uchastkoy ularni mashinasida 2-3 marta uylariga olib ketdi. Bizlardan yashirib olib ketdi. Men bilmadik nima xohlaydi. Pichoqlangan qaynimni 2 kun